Bu uyda kim yashashini bilasanmi? Uning eri safarda. Saat qo'shinida xizmat qiladi. Ayol kishi turmush o'rtog'isiz qancha vaqt qiynalmay yashay olishini aniqlashimiz kerak. Keyin askarlar o'sha muddatdan ortiq xizmat qilmasligini ta'minlaymiz. Agar safar uzoq bo'lsa, rafiqasini ham o'zi bilan olib ketadi. Erning xotinida haqqi bo'lganidek, xotinning ham erda haqqi bor. Bu nima? Amirul Mo'minin kiyim bilan nafaqa berib yubordilar. Nega menga bularni yubordilar? Yaxshi gumon qiling. Saatga maktub yo'lladilar. Turmush o'rtog'ingizni qaytarib yuboradi. Jangchilar 4 oydan ortiq vaqt rafiqasidan uzoqda bo'lmasin deb amr qildilar.